Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. Men ham ozaman. Yoki psixologik parhez deb nomlangan ikkinchi seriyali video treningimizni bugun 8-chi sabohini muhokama qilamiz. Yomon ko'rishni semizlikka qanaqa aloqasi bo'lishi mumkin degan mavzuimiz bor. Dunyoni yomon ko'rgan odamlar bormi? Dunyoni yomon ko'rmagan odamlar bormi? Yomon ko'rish nima degani? Yomon ko'rish nafrat, g'azab, jahlmi? Keling shu haqda sizga bir rivoyat aytib bersam. Bir inson o'z hayot haqida mulohaza qilar ekan, o'ziga hisobot beribdi. Men nima qildim, debdi o'z-o'ziga. Men haqiqatni qidirdim. Men haqqo'y bo'ldim. Haqqo'y bo'lib nima qilding? Deyishibdi unga do'stlari. Haqiqat muqaddas kitoblarda yozilgan. Va men muqaddas kitoblarni o'qidim, debdi javob beribdi haqqo'y inson. Men o'qiganlarimni insonlarga yetkazdim. Men dunyo kezdim. Hammaga haqqo'lik qanaqa bo'lishini aytdim. Odamlar seni tushunishdimi? Haqqo'lik nimaligini muqaddas kitoblardagi bilimlarni tushuntirganingda nima bo'ldi? Deb qiziqishibdi insonlar. Men insonlarga ularning qanchalik razil ekanliklarini aytganimda men bilan urushib ketishdi. Men ularning qanchalik gunohkor ekanliklarini aytganimda ular meni yomon ko'rib ketishdi. Ular men bilan janjallashdi ham. Ular o'z umrlarini zoya ketkazayotganlarini aytganimda ular meni urib tashlashdi ham. Men esa haqiqatni aytish uchun ular bilan urushishga ham, janjallashishga ham tayyor edim. Men haqiqatni bildirish uchun hamma narsaga tayyor bo'ldim. Sen ularni gunohkor, razilsan deganingda, qabihlikda ayblaganingda o'zing haq qo'ymiding? Deb savol berishdi insonlar. Sen o'sha gunohi bor deb o'ylagan insonlaringni, o'sha razil deb inson o'ylagan insonlarni, qabih deb nomlagan baxtsizlarni yaxshi ko'rib, mehr berib ko'rdingmi? Xuddi o'sha muqaddas kitobda aytilganidek. Qanaq qilib gunohkorni sevib bo'larkan? Qanaq qilib razil insonlarga mehr berib bo'larkan? Qanaq haqiqat? Deb urushib ketibdi ana shu haq qo'y. Sen bir insonni gunohkorsan deyishdan oldin haqiqatni, haqning o'zigini bilishini tushundingmi? Sen razilsan deganingda o'sha inson sendan mehrli so'z kutganini bilmadingmi? Sen baxtsizsan deganingda ularni yaxshi ko'rib baxtli qilishing haqiqat ekanligini tushunmadingmi? Haqiqatga urushib yetib bo'lmaydi. Haqiqatni tushuntirish uchun mehr kerak. Mehr bu kechirish, mehr bu sevish, mehr bu tushunish. Hurmatli suhbatdoshim, semizlik haqida gapirar ekansiz, nimaga yomon ko'rishni ulab ketmoqdasiz deyishingiz tabiiy. Ko'rganmisiz yaponlarning bir sportini, sumo sportini? Shunchalik semiz bo'ladiki, bir-birlariga urishganida qilt ham etmaydi. Yomon ko'rish ham insonni shunchalik jangu jadalga tanasini tayyorlaydiki, u semirib ketadi. Har bitta yomon ko'rishingiz sizga yog' qatlamini taklif qiladi. Har bitta yomon ko'rishingiz
janjallashingiz uchun kerak bo'lgan zaxiralangan yog' qatlamini paydo qiladi. Har bitta yomon ko'rishingizning tagida yog' yig'ilishi bor. Har bitta janjallashingizning tagida yog' yig'ilishi bor. Har bitta kimdir ayblab, u bilan kelisha olmasligingiz tagida yog' qatlami bor. Hoziroq esling. Kimni yomon ko'rib ketyapsiz? Kimni kechira olmayapsiz? Kimni muqaddas kitoblarga rioya qilmayotganlikda ayblayapsiz? Kim gunohkor? Kim sizni sevmadi? Kim sizni tushunmadi? Kim sizga azob va xo'rlash berdi? Ana o'shalarni siz yomon ko'ryapsiz. Va yengilmaslik uchun bitta yo'lingiz qoldi. Yog' yig'ish. Zaxiralash. Tayyor turish. Urushga. Bu esa semizlik. Hoziroq tinchlaning. Sizning sinovingizda ishtirok etgan, sizni gunohkorlikda ayblagan, sizni razillikda ayblagan, balkim o'zi razillik bir qiyofasiga kirib sizni sinovingizda ishtirok etgan odamlar ham bor. Ularni hozir yomon ko'rib ketyapsiz va sizning modda almashinuvingiz yomon ko'rish rejimida, ya'ni semizlik, qarilik rejimida ishlamoqda. Hoziroq ulardan voz keching, ya'ni kechiring va keching. Va sizning organizmingiz yosharish, sog'lomlanish, poklanish rejimiga qadam qo'yadi. Yomon ko'rishlaringizdan keching.